Bu qissa arab diyorlarining birida gazetada chop etilgan. Qissa sohibi hikoya qiladi. Men o'sha paytlar universitetda o'qirdim. U yerda juda ko'p talabalar noshar'iy ishlarni qilishar edi. Men ham bir qiz bilan tanishdim. U bilan noshar'iy ishlarni qilishlikda davom etdim. Hatto u mendan homilador bo'lib qoldi. Bu haqida qizni oilasi bilganidan so'ng akalari kelib menga hujum qilishdi. Shunda men ularga "Men singlingni tanimayman. Ket. Homila qayerdan bo'lganini boshqa yerdan tekshir." deb qutildim. Ular meni ziddimga biror narsa qila olmaganligi uchun meni qo'yib yuborishdi. Oradan yillar o'tdi. Men bu ishni hatto unutib ham yubordim. Kunlardan bir kuni uyga kirdim. Kirsam onam hushidan ketib yotgan ekan. Uyg'otishga harakat qildim. Ammo uyg'onardi-yu baqirib-baqirib, so'ng yana hushidan ketib qolardi. Shu holat 3 marotaba takrorlandi. So'ng men "Onajon, nima bo'ldi?" dedim. Onam esa "Singling!" deb baqirar edi. "Singlimga nima qildi?" dedim men. Onam "Singling qo'shnining bolasidan homilador bo'lib qolibdi," dedi onam. Qo'shnining bolasini oldiga borib, yoqasidan olib unga hujum qilishni boshlagan edim. Shunday kalima aytdiki, xuddi yuragimning o'rtasiga nayza sanchilganday bo'ldi. "Bilasizmi u nima dedi? Men seni singlingni tanimayman. Ket. Homila qayerdan bo'lganini boshqa yerdan tekshir," deb baqirdi. Subhanalloh. Men zino qilgan qizning akalariga aytgan iboralarni xuddi o'zini aytdi. Bu menga Alloh tomonidan yuborilgan jazo edi. Bu bilan ish tugamadi. Juda qattiq alamlarni o'z ichimga yutdim. Yillar o'tganidan keyin uylanishga qaror qildim. To'yga tayyorgarlik ko'rib, nikoh o'qitdik. Birinchi kuni bilsam, ayolim oldindan zinokor ayol bo'lgan ekan va u menga "Aybimni berkiting. Alloh ayblaringizni berkitadi," deb yig'lar edi. O'zimga o'zim hayqirdim. "Ey Robbim, yetar. Yetar. Shuncha jazo yetar," deb yalindim. Ikkinchi marotaba qattiq zarba yedim va qiyinchilik bilan bu qissani ham o'z ichimga yutdim. U bilan yillar o'tkazdim va u menga oydek bir qiz tug'ib berdi. Yoshi 6 yoshga to'lgach ko'chadan yig'lab keldi. "Yana nima bo'ldi?" Binoni qo'riqchisi qizimni zo'rlabdi. "Ey Alloh!" Alloh taolo aytadi. Ular makr qildilar va Alloh ham makr qildi. Alloh makr qilguvchilarning ustasidir. Anfol surasi 30-oyat. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Iymon bir libosdirki, Alloh uni xohlagan kimsasiga kiydiradi. Agar banda zino qilsa, undan libos yechib olinadi. Bordi-yu tavba qilsa, unga iymon libosi qaytariladi." Abu Dovud, Termiziy rivoyati.